Har bir jamiyat bor ekanki, u jamiyat eng rivojlangan jamiyat bo'lsa ham, bu jamiyatda yetim bolalar yoki ota-onaning qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalar bo'ladi. Hamma jamiyatda bor. Ammo ularni o'z holiga tashlab qo'yishligimiz kelgusida mana shu bolalar jamiyat uchun xatarli bo'lib katta bo'lishligi yoki o'zlari baxtsiz bo'lib katta bo'lishligi mumkin. Ayni mana shu masalada prezidentimiz keyingi paytda katta bir tashabbusni ilgari surdilar. Mana shu ota-onani qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalar, yetim bolalarni xonadonlariga olib, ularni tarbiyasi bilan shug'ullanishlik. Oldingi amaliyotda mehribonlik uylarini bitirib chiqqan bitiruvchilarni hayotlarida aksariyatlarida juda ham katta buzilish holatlari bo'lgan. Ular real hayotga chiqqanlaridan so'ng oila qurish, ishga joylashish, turli xil vaziyatlarda o'zlarini boshqara olmaslik holatlari natijasida jinoyat olamiga kirib qolishlari yoki bo'lmasam palapartish oila qurish orqali o'z bolalarini ham mehribonlik uylariga olib kelishlari va ikkilamchi yetimlikni kelib chiqarish holatlari juda ham ko'p kuzatildi. Bolada уже travmasi bor, mehribonlik uyiga tushyapti. Yoki bolani hayoti, sog'lig'i uchun tahdid bo'lganligi uchun ham tushgan mehribonlik uyiga. Yo'da ham har xil yoshdagi, har xil kontingentdagi bolalar bo'ladi. Bola yoqqa ham borgandan keyin o'zini ichidagi narsasini aytib gapira olmaydi. Ko'p hollarda ichiga yutadi, bekitadi. Каждый специалист, Mutaxassis yoki tarbiyachi bolaga, ayniqsa go'daklarga har doim ham talab etilgan darajada e'tibor qarata olmaydi. Shu sababli mehribonlik uyida tarbiyalanayotgan bolalarda biz deprivatsiya deb ataydigan xususiyat, ya'ni rivojlanish uchun zarur bo'lgan impulslarning kamayishi kuzatiladi. Bola bir necha marta yig'lab onasini chaqirsa-yu, uning yoniga hech kim bormasa, unda bu signal reflekslar darajasida foydasiz deb baholanadi. Shunda bola yig'lashdan to'xtab, ortiq o'z ehtiyojlarini bildirmay qo'yadi. Bu holatlar 3 yoshgacha bolalar yashaydigan muassasalardagi tadqiqotlarda kuzatilgan. Solishtirish uchun oiladagi vaziyatni tasavvur qilaylik. Bola yig'lab yuborishi bilan darhol uning yoniga kattalar kelib, qo'liga oladi, tinchlantiradi, ovqatlantiradi. Muassasalarda tarbiyachi bir paytning o'zida hamma bolaga qaray olmaydi va u yerdagi bolalarga katta odamga intilish va muloqotga kirishish ahamiyatsiz bo'lib qoladi. Avvallari aytaylik, mana shu ota-onasini qaramog'idan qolgan bolalarni, xususan yetim bolalarni 18 ga kirgandan keyingi taqdiri aniq emas edi. Ular shunday chiqarib yuborilardi. Nima qiladi bu yoqqa, kelgusi nima bo'ladi, hech kim bilmagan. Hech kim o'ylamagan ham. Davlatimiz rahbari alohida bu bo'yicha qarorlar qabul qildi. Alohida ko'rsatmalar bo'ldi. Ular uchun o'zi alohida uylar berilyapti. Ularning kelgusi taqdiri davlat himoyasiga olinyapti. Biz pedagoglar mana xohlaymiz har bir bola hayotda, jamiyatda o'z o'rnini topishini. Masalan, bizning tajribamizda tarbiyalanuvchilarimiz oliy o'quv yurtlariga kirib, hayotda o'z o'rnini topib, yaxshi kasblarda ishlaganlar bor, lekin bular juda sanoqli. Ijtimoiy himoya milliy agentligi ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lganlarni tutingan bir oila qilib olishlikka targ'ib qilinyapti. Buni nimasi bilan ahamiyatli? Birinchidan, u bir oilani ichida katta bo'ladi, tarbiya topadi, mahalla odatini biladi. Chunki mahallamizda o'ziga yarasha urflarimiz bor, odatlarimiz bor. Mahalla o'zi bir tarbiya qiladi, oila o'zi bir tarbiya. Bir dasturxon atrofida o'tirib kattalarning suhbatini olishlik ham katta bir tarbiya. Tutingan bo'lsa-da oilasi bor, maslahat go'yi bor, duo go'yi bor.
Albatta bu o'sha insonlar uchun juda katta savob. Ana o'shalar uchun inshaalloh jannatda payg'ambarimiz alayhissalom bilan maqomi darojatlari yonlarida turishlik, qo'shni bo'lishlik maqomini beradi o'sha oilalarga. Davlatimizda deinstitutsionalizatsiya jarayoni siyosati amalga oshirilmoqda. Ya'ni mehribonlik va bolalar uylari kamaytirilib, aynan oila muhiti yaratilgan, tutingan oilalar tashkil qilinishiga va ularga imkoniyatlar yaratib berilishiga urg'u berilmoqda. Hozirda mehribonlik uylaridan va bolalar uylaridan oilalarga tarbiyaga berish jarayoni tashkil etilmoqda. Oila bola uchun namuna va ibrat. Oilada bola ulg'ayadi, ota-onasiga qarab o'rnak oladi. Bolalar oilada o'sganda ham o'sha atrof muhitni kuzatib, ota-onalarini, yaqin qarindoshlarini kuzatib ham o'zi uchun ko'pgina tajriba orttiradi hayotiga. Bola uchun muhim bo'lgan o'sha oilaviy muhitni ko'rish, oilada ota-onalik rollari, er-xotinlik rollarini ko'rib katta bo'lish va keyinchalik bola o'zi 18 yoshga to'lganidan keyin balog'atga yetganida o'zi ham turmush qura olish, o'sha turmushda er va xotin o'rtasida qanday munosabatlar bo'lishi kerakligi, oilaning muqaddasligi, insonlarning o'rtasida turli xil vaziyatlarda kelib chiquvchi munosabatlar jarayonlarini va ko'nikmalarni ko'rib o'sadi. Va mana shu jarayon bolani ijtimoiylashuvda, shaxs sifatida farovonligida juda ham katta rol o'ynaydi. O'zi aslida haqiqatda ham musulmonlar yashaydigan o'lkada avvallari bunaqa yetimxonalar bo'lmaganda, qarovsiz qolgan farzandlarni kimlardir o'zlariga olib olgan. Chunki bu islom nuqtai nazaridan juda katta savob. Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadiki: "Va yasalunaka anil yatama." Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, sizdan yetimlar haqida so'rashadi. Siz aytingki, ularni isloh qilish yaxshidir. Ya'ni isloh degani bu tarbiyaga olish deganida, ularga yaxshilik qilish degan ma'nosida. Men 4 yildan beri O'zbekistonda ishlayman va bu yerda bolalarning oila muhitida o'sishi uchun qilingan sa'y-harakatlarda katta yutuqlarga erishilganini ko'rdim. UNICEF vakili sifatida biz har bir bola xavfsiz va g'amxo'rlik muhitida o'sish huquqiga ega deb hisoblaymiz. Afsuski, ba'zan oilalar qiyinchiliklarga duch keladi. Kutilmagan iqtisodiy muammolar yoki boshqa og'ir hayotiy vaziyatlar bola parvarishiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Bunday vaziyatlarda tutingan oila tizimi kerak bo'ladi. Tutingan oila bu vaqtinchalik qo'llab-quvvatlash tizimi bo'lib, vasiy ota-onalar bolaga xavfsizlik va barqarorlik muhitini yaratadi va bolaning biologik oilasi uni parvarishlash uchun yetarli imkoniyatlarga ega bo'lganida uning o'z oilasiga qaytishi uchun sharoit yaratadi. Tutingan oilani hech qachon farzandlikka olish bilan adashtirmaslik kerak. Bular g'amxo'rlikning mutlaqo boshqa shakllari bo'lib, tutingan oila vaqtinchalik qo'llab-quvvatlash uchun yechim bo'lib, bir necha kun, hafta yoki oy, ba'zan uzoqroq muddatga cho'zilishi mumkin. Bolalarni oilalarda tarbiya topishlari bo'yicha bir qancha muqobil shakllar bor. Bu qanday shakllar? Bolalarni farzandlikka berish, bolalarni vasiylikka, homiylikka, bolalarni o'sha qarindoshlar tomonidan patronat holatlar orqali tarbiyaga olish va oilaviy bolalar uylarini tashkil qilish. Tutingan oilalar o'sha yuqorida aytib o'tganimdek bolani uzoq muddatga, ya'ni bolani 18 yoshigacha o'zlarini oilalarida tarbiyaga olib, unga g'amxo'rlik ko'rsatadilar. Ikkinchi shakl bu o'sha nogironligi bo'lgan, alohida ehtiyojga bo'lgan bolalarni oilaviy bolalar uylariga qabul qilib, bolalarga tarbiya beradilar va shuning bilan birga mana shu tutingan ota-onalar o'zini oilasida zo'ravonlikka uchrab, o'zini oilasidan bexavotir joyga olib chiqib ketish maqsadida qisqa muddatli
tutingan oila tashkil qilish imkoniyatlari ham mavjud bugungi kunda davlatimizda. Birlashgan Millatlar Tashkilotining Bolalar huquqi konvensiyasining 20-moddasida kafola degan bir atama ishlatiladi. Kafola bu o'zi islomiy, ya'ni kafillikka olish. Islom fiqhida qarovsiz qolgan bolalarni o'zlarini kafilligiga olishlik haqida alohida ko'rsatmalar bor va fiqhda keladi bu. Fiqh kitoblarimizda kafolarni ikki qismga bo'lib, birinchisi moliyaviy kafola deydi. Bu yetim, yesir, beva, bechora qarovsiz qolganlarni moddiy tomondan ta'minlab turishlik kafolatini oladi. Yana bir kafola turi bor, bu tarbiya, ya'ni tamomila o'ziga olish. Hozir mana biz yuqorida aytgandek, bir oila farzandini o'ziga oladi. Ana o'sha juda ham katta savob. Tutingan oilaga ehtiyoji bo'lgan bolalar og'ir hayotiy sharoitlarni boshdan kechirgan bolalar, zo'ravonlik, qarovsizlik, suiiste'mol holatlari. Bundan tashqari bolalar ota-onalarda moddiy yetishmovchilik muammosi, ruhiy salomatlikdagi qiyinchiliklar yoki ota-onalar o'rtasidagi nizolar guvohi bo'lishi mumkin. Shuning uchun tutingan oilalar yoki vasiylar bolani tarbiyaga olishda bunday holatlardan xabardor bo'lishi juda muhim. Onam, buvim bilan birga yashardik. Afsuski, kasallik tufayli onam vafot etdilar. Buvim davolangani Moskvaga ketishga to'g'ri keldi. Hozir birga yashayotgan odamlar bilan onam yaqindan tanish edilar va ular meni homiylikka olishga qaror qildilar. 2025-yil 4-yanvarda yong'in natijasidan bir uydan 3 odam vafot etishdi. Akam, kenayim, 6 yoshar qizi yong'indan vafot etishdi. 2 yetim bola qoldi. 15 yoshdagi o'g'li, 13 yoshdagi qizi. Endi shularni deddomga olib qo'ymaslik uchun o'zimga qarmog'imga oldimda. Biz o'sha abasi bilan birga ishlab yurganmiz, o'sha kombinatda birga ishlab yurib, opa-uka bo'lib tutinganmiz. Shu bilan abalarning mazasi oldin dadalari bo'lmay qoldi, abalarining ham mazasi bo'lmay qoldi-da, keyin o'sha bolalarda meni ona derdi, bularda ota derdi. O'sha men bo'lmay qolsam bolalarga qaraysiz. Mazasi bo'lmay yurib, shu bilan qo'limdan o'tib qoldi. Undan keyin bolalar bizga qolib ketdi. Bolalarni keyin sizlar begonasizlar, bolalar uyiga topshiringlar deyishdi. O'zimiz nomimizga bolalar uyiga topshirib keldik. Keyin prezidentimiz farmonlari bilan bolalar oilalarga tarqatilsin. Oilalarda bolalar yaxshi tarbiya topadi, bolalar baribir ena otaliga bo'ladi deyishdi. Shu bilan bu bolalar o'sha bizni ana otamiz bor, biz o'shalar uylarda oilasiga ketamiz debdi. Endi bolalarni olinglar deyishyapti, nima qilamiz deb xo'jayinimga aytdik, ena otalarimiz bor deb maslahat qilsak, 2021-yil o'zimiz hovlimizga olib keldik. Mehribonlik uylari bugungi kunda mehribonlik uyi tarzida emas, balkim bolalarni o'sha krizis holatda boshqa muqobil shaklga, ya'ni tutingan oilalarga joylashtirishgacha bo'lgan krizis markaz sifatida ishlashi mumkin. Va bo'ldi. Lekin tarbiya, ta'lim va bolani rivojlanishi oilaviy muhitda davom ettirilishi kerak bo'ladi. Bola huquqlari to'g'risidagi konvensiyada asosiy prinsip belgilab qo'yilgan. Barcha qabul qilinadigan qarorlarda bola manfaatlari e'tibor markazida bo'lishi shart. Bu bir tomondan kasbiy prinsip, ikkinchi tomondan bu oddiy tushunchalardan iborat dunyoqarash. Biz har bir bolaning ehtiyojini tushunishga majburmiz va shundan kelib chiqib unga oila tanlashimiz kerak. Masalan, agar bola 3 yoshda bo'lsa, rivojlanishning ushbu bosqichida uning eng muhim ehtiyoji katta odam bilan barqaror munosabatlar o'rnatish. Bunga uning kelajakda o'rganish qobiliyati, jismoniy salomatligi, hatto immuniteti va ijtimoiy ko'nikmalari bog'liq bo'ladi. Miya ham aynan shu munosabatlar sabab faol rivojlanadi. Тем отношениям, которые складываются со взрослым. Vasiylikka olgan inson mana shu bolajonlarimizni sog'lig'iga, ta'lim tarbiyasiga,
javobgar hisoblanadi. Yana ular bolajonlardagi bor iqtidorga, qobiliyatga ahamiyat bersa, ularni to'g'ri yo'naltirishsa, kerakli to'garaklarga jalb qilishsa, u bolajonlarimiz kelajakda jamiyatimiz uchun kerakli, foydali inson bo'lib, yana o'zlari uchun ham jamiyatda o'z o'rnlarini topishga qiynalmaydigan insonlar bo'lib yetishishadi. Bu siniq qalblarga, ota-onani qaramog'idan mahrum bo'lganlarga yaxshilik, ezgulik qilishlik juda katta savob. Va bu azizlar, payg'ambarimiz alayhissalomni ajoyib bir sunnatlari, u zotni go'zal bir xulqlari. Chunki Rasulimiz alayhissalatu vassalam o'zlari yetim o'sganlar. Tug'ilganlarida otalari olamdan o'tgan edi, onalari go'daklik mahalda olamdan o'tdilar va bobolari Abdulmuttalib kafillikka oldilar. Undan keyin yana ozgina yashab bobolari ham olamdan o'tib qoldi. Abdulmuttalibdan keyin amakilari Abu Tolib kafillikka oldilar. Rasulimiz alayhissalom Abu Bakr Siddiqqa aytgan ekanlar: "Ey Abu Bakr, men yetimlar sultoniman. Otamni ko'rmadim, onamdan erta ayrildim, bobomdan ayrildim. Shuning uchun kim yetimni haqqini yesa, kim yetimni tahqirlasa, u menga nisbatan shu beodoblikni qilibdi" degan ma'noda aytgan hadislari bor. Kim uni boshini silasa menga yaxshilik qildi deb. Chunki Rasulimiz alayhisalom juda ham yetimparvar bo'lgan. O'g'limga mehribonlikdan bitta qiz asrab olish niyatim bo'lgan. Lekin 5 ta bola asrab olaman deb o'ylamagandim. O'shanda ular mana shunaqa taklif berdilar. Mana shunaqa oilaviy bolalar uyi tashkil qilsang bo'ladi. Unda bitta emas, 5 ta bola olishim mumkin deb aytdilar. Men ishdan keyin borib xo'jayinimlar bilan maslahatlashib, xo'jayinimlar roziliklari bilan ikkalamizning fikrimiz bitta joydan chiqib, oilaviy bolalar uyi tashkil qilishni rejalashtirdik. Oilaviy bolalar uyimizda umumiy 6 ta bola tarbiyalandi. Ulardan hozir bizada qolgan bolalar 3 nafar bola qoldi. 2 nafar qizimizni uzatdik. Bitta qizimiz hali biz bilan 19 yosh bo'lsa ham. Bitta o'g'limiz Temurbeli maktabida o'qiydi. Bittasi maktabda, bittasi bog'chada. Xo'jayinim televizorda e'lon beryapti ekan dedilar. Mehribonlik uyidagi bolalarni oilalarga berish bo'yicha prezident qarori bo'yicha bolalarni olib bemalol oilada tarbiyalash mumkin degan gapni eshitdim, televizorda e'lon ko'rdim dedilar. Shu bilan 8 ta bola olib kelindi. Uning ichida endi opa-ukalar bor, 2 ta Hasan Zuhra, Sevinch, yana bitta opa-uka bor edi. Boshida aytganimda turmush o'rtog'im ham qo'llab-quvvatladi, farzandlarim ham. Kelishganda ularda tanishuv bo'ldi, qiziqish bo'ldi bir-biriga. Keyin baribir bolalar rashk qilishdi. Bu katta qizim bilan o'zimni kichkina farzandim ham bir-birini rashk qilishadi, ota-ona. Biza shu narsani hammasiga teng qilib, hozirgi kunda 7 nafar farzandim bo'lsa menda, 4 nafar o'zimni oilamniki, 3 nafar qaramog'imga olganman. Oilaga bola kelganda uni o'zini injiqliklari, o'zini qiziqishlari bo'ladi. Biza bolalarni olib kelganimizda ularda qiziqishi chiroq o'ynash edi. O'sha bolalar kelganda moslashuv davri o'rganish paytida uydagi chiroqlarni o'ynab kuydirishgandi. To'polon qilishardi. Masalan, o'zim bolalarim ham xuddi shu yoshda. Lekin o'sha kelgan oilaga olgan bolalarimizni o'rgatib, tushuntirib, moslashuv davridan o'tib, sabr bilan, turmush o'rtog'im bilan o'sha ikkalamiz harakat qildik. Oilamizda shulay moslashib, birgalikda bir oila bo'lib yashashimiz kerak. Ota-ona qaramog'isiz qolgan, shu jumladan nogironligi bor bolalardan tashqari, ko'pgina o'smirlar ham tutingan oilalarga muhtoj. Vasiy oila bolaga, ayniqsa o'smirga mustaqil hayot ko'nikmalarini va bilimlarini berish juda muhim. Biz bu yerda hayotiy ko'nikmalar, ijtimoiylashuv, jamiyatning mustaqil a'zosi bo'lish haqida gapiryapmiz. Tutingan ota-onalarda ham mana shu bolalarga, o'zlarini oilalariga, o'zlarini biologik bolalaridan tashqari, yana o'zlarini oilalariga tutingan boshqa bolalarni qabul qilishga xayrixohlik bor. Va mana shu xayrixohlik juda ham katta rol o'ynaydi.
ularga faqat ovqat yoki kiyim kechak berish emas, yo'q, balki ularni to'laqonli o'sha shaxs bo'lib rivojlantirishga tayyor bo'lgan xayrixohlik bo'lishi kerak. Mana shuni biz o'sha yetim va ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalarga g'amxo'rlik deb aytamiz. Bola tanlash kerakmi, ota-ona tanlash kerakmi degan tushunchada bola tanlagani yaxshiroq ota-onani. Chunki tutingan ota-onaga bolani farqi yo'q bo'lishi kerak. Yoshmi, kattami, yoshi katta o'smir bola oladimi? U bolaning darajasiga, o'sha yoshiga loyiq harakatlarni, yoshiga loyiq ta'lim tarbiyani bera olsagina kelajakdagi orzu niyatlariga yetadigan yetuk inson bo'lib yetishi mumkin bo'ladi. Shuni ham ta'kidlash kerakki, biz kattalar bolalarning o'z hayoti va taqdiriga oid jarayonlardagi ishtirokini ko'pincha hisobga olmaymiz. Kasbdosh faollarimizdan biri bolalar uyida ulg'aygan. Uning yodga olishicha, muassasalarda kattalar bolaning fikrini eshitmasligi, bolani xuddi shaxmat donasidek xohlagan joyiga qo'yishi odatiy uchrab turadigan muammo ekan. Lekin bola o'zini hamma narsadan mamnun va baxtli ko'rsatishi kerak. Ammo hayotda bunday emas. Bola hayotidagi har qanday voqea, ayniqsa katta o'zgarishlar, oiladan ayrilish, qarindoshlar bilan aloqaning uzilishi, muassasadan boshqa muassasa yoki tutingan oilaga ko'chish, bular hammasi bolaning ichki olamida tabiiy ofatdek kechadi. Keling, ularni o'rnida o'zimizni tasavvur qilaylik. Agar ertaga bizga hech narsa tushuntirmasdan, narsalaringizni yig'ing, sizni noma'lum joyga ko'chiramiz deyishsa, hayotimiz tubdan o'zgarsa, biz tanimagan odamlar bilan yashashimiz kerak bo'lsa, albatta bizning birinchi hissiyotimiz bu qo'rquv bo'ladi. Tutingan oilalarni tashkil qilmoqchi insonlar, ularda maqsad bo'lishi kerak. Bu maqsad birinchi navbatda bolalarga, ya'ni yetim va ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalarga to'laqonli mehr va g'amxo'rlik ko'rsatish. Ularni yaxshi ham, yomon kunlarda ham yonida turish. Ularning ruhiyatida, ularning o'sha o'smirlik davrlarida, o'tish davrlarida bo'ladigan turli xil ijobiy va shuning bilan birga salbiy o'zgarishlarda ham ular bilan birga bo'lish. Mana shunday jarayonlarni ko'tara olish. Chunki o'sha ko'p holatlarda, ayniqsa o'smir bolalarni oilalarga tarbiyaga olgan, tutingan oilalarda biz bu bolalarni eplay olmayapmiz degan murojaatlar ham bo'ladi. Mana shunday murojaatlar bo'lishi tabiiy hol, lekin bu bolani yana qaytarib mehribonlik uylariga kelib qo'yish uchun emas. Bola o'sha tutingan oilada har qanday holatda ham o'sha tutingan ota-onani mehri bilan, g'amxo'rligi bilan, uni ko'rsatayotgan tarbiyasi bilan, uni har tomonlama rivojlanishi uchun qilayotgan barcha harakatlari bilan o'sha oilada qolishi kerak bo'ladi. Endi o'smir bola tarbiyalashning eng asosiy qoidasi bu unga do'st bo'lish. Uning darajasiga tushish, u nima xohlayotganligini, xohish istaklarini bila olish, bu eng katta asosiy mezon hisoblanadi. Bola bilan ota do'st bo'lmaydigan bo'lsa, qizi bilan ona do'st dugona bo'lmaydigan bo'lsa, sirdosh bo'lmaydigan bo'lsa, u albatta o'sha sirdoshni ko'chadan qidiradi. Va natijada o'sha oilaga bo'lgan ishonchi yo'qoladi. Ota-ona bolani tushunmasligi, bola ota-onani nohaq deb hisoblashi asosida oilaviy nizolar kelib chiqadi. Payg'ambarimiz alayhissalom aytadilarki, ana va kafilul yatim fil janna hakaza deb qo'llari bilan ko'rsatganlar. Ana va kafilul yatim, men va yetimni kafolatga olgan odam jannatda mana shunday bo'lamiz deb barmoqlarini bir-birlariga tekkizdilar. Ya'ni bu bilan shunchalik darajada jannatda payg'ambarimiz alayhissalomga yaqin bo'lar ekan. Kim o'sha yetimni kafolatiga olsa.
masalan o'zimizni uydagi o'zimizni farzandlarimiz ham to'polon qilishadi, sho'xlik qilishadi, aytganimizni qilishmaydi. Narsani buzib qo'yishadi, sindirishadi. Ota-ona nima qiladi? To'g'ri tushunadi. Mayli to'g'rilanadi-yu, hech narsa qilmaydi deydi. Lekin oilaga olingan bola shu narsani qilsa, yo jazolashga o'tadi, yo xarakterimiz to'g'ri kelmayapti, bola to'polonchi ekan deb qaytarib olib kelib berishadi. O'sha narsani yaxshilab o'ylashsin. Oilaga olingandan keyin bu bolalar har xil oilalardan kelgan. Oilaga kelib o'zi olayotgan odam o'ylab ko'rsin, o'zi qanchalik shu narsaga tayyor. Bola injiqlik qilishi mumkin, bolada qiziqishi bo'lishi mumkin. Maktabda urush qilishi mumkin, yaxshi o'qimasligi mumkin. Erta o'sha narsalarga men chiday olamanmi? Chunki sinadigan bola bo'ladi. Hozir to'g'ri balog'at yoshida, bunaqa yoshda bolalar qaysar bo'ladi ozgina. Uni ustiga bir degani onasi bilan adasidan ayrilgandan keyin bola ozgina siqilib qoladi-da, stress bo'lib qoladi-yu. Bunaqa paytda bolani ozgina ko'ngliga qarash kerak-da. Hali hech nima iziga tushib ketgani yo'q. Bunga hammasiga vaqt kerak. Hozir gapirish oson bo'lyapti-yu, gapiraverasiz. Lekin bu narsani ichida yurish, bu narsani hazm qilish oson narsa emas-da. To'g'risi. Gapirish oson, odam ichidagini chiqarib berish qiyin narsa-da. Har bitta bolani o'zini onasi, o'zini adasi bo'lish kerak-da. Masalan, mana shu paytgacha akam bilan keyin tarbiya bergan bolaga osmondan tushganday lip etib tarbiya berish oson narsa emas-da. Qiyin, qiyin. Gapirish oson, lekin buni bajarish qiyin. Biz ham bolalar sal tezroq moslashgani, bizda ajratish bo'lmadi. Ko'p qavatli uyda turamiz. Mahalla, qo'ni-qo'shnilar, qarindosh urug'lar. Hech kim bir bolalarga nima deydi, mehribonli uydan kelgan yoki bu ko'chadan kelgan degan fikr bo'lmadi. O'zimni ammalarimni amma deb ketishadi, tog'amgilarni tog'a deb ketishadi. Hech bolalarda beginsirash bo'lmagani uchun ham bolalar moslashishi oson bo'ldi. Lekin har bitta bolani o'tish davri bor ekan, o'smirlik davri bor ekan. O'sha paytda ozgina qizlar bilan ham, bolalar bilan ham ozgina qiyinchiliklar yuzaga keldi. Bu bekitiladigan narsa yoki bir etilmaydigan narsa emas. Qizlarni ham o'zi xarakter, o'zi katta bo'lgandan keyin 18 yoshga to'lgandan keyin xarakterida o'zgarishlar bo'lishi, o'zligini tutishligida o'zgarishlar bo'lishi. O'g'il bolalarda ham xuddi shundoq. Nima deydi, qo'yniga qarab ozgina, nima xohlayotganini bilib, shunga qarab sekin-sekin qo'yniga yo'l topib, mana shu narsalarni yengib o'tdik. Masalan, o'sha bolalarni o'smirlik davrlarida ularni o'zlarida kechini bo'ladigan fiziologik o'zgarishlar, ruhiy o'zgarishlar, mana shu o'zgarishlarda bolalar o'zlarini qanday boshqara olishlari kerak degan savollarga albatta tutingan ota-onalar tayyor bo'lishlari kerak va o'sha yuqorida aytib o'tilgan tutingan ota-onalar maktablarida, tutingan ota-onalar kurslarida modullar orqali tutingan ota-onalarga o'sha ko'nikmalar, bilimlar berib boriladi. Va bu o'sha hayotda, ya'ni tutingan ota-onalar shu maktablarni bitirib va bolani tarbiyaga olib, o'sha bolalar bilan munosabatlar boshlanganda, ya'ni oilaviy hayot boshlanganda ham ijtimoiy, ham psixologik yordamlarga muhtoj bo'lishlari mumkin. Va bunday holatlarda ular o'sha hududiy ijtimoiy xodimga murojaat qilishlari kerak bo'ladi. Chunki bolani tarbiyasida yuqorida aytib o'tganimdek, bu holatlarni ham o'rni juda ham muhim. Tutingan ota-onalarni o'zlariga ham yoki bolalarga ham tibbiy yordamlar kerak holatlarda, tutingan ota-onalarni ishga joylashtirish holatlarida va umuman o'sha jamiyatdagi barcha ijtimoiy, psixologik, yuridik xizmatlarni tashkil qilib berishda aynan ko'maklashuvchi ijtimoiy xodimlar o'zlarini faoliyatini olib bormoqdalar. Yangi olib kelganimizda bolalarni oilamizga shunday chiqishib, qo'shninikiga to'g'ri kirib, so'ramasdan, chaqirmasdan to'g'ri kiribdi, velosiped mingisi kelibdi. Ro'parada velosiped shart topibdi, velosipedni olib minib chiqib ketibdi. O'ynab esdan chiqib qo'yib kelibdi, ko'chani boshiga qo'yib kelibdi. Qo'shnimiz kirdi, hijolat o'zi ham. Qanday qilib aytaman endi, bu bolalar endi olishgan bo'lsa, tutingan bolalar bo'lsa, keyin tushuntirdim. Qo'shninikiga taqillatib kirib so'raydi.
nimadir kerak bo'lsa mendan so'ra bunyod o'sha narsani. Boshqa bolalarga ham aytdik. muammolar o'z oilasida yashayotgan bolalarda ham paydo bo'lishi mumkin. Har qanday tutingan oilalarga ijtimoiy xodimlar, psixologlar yordam ko'rsatadi. Bu ijtimoiy nafaqa, iqtisodiy qiyinchiliklarni yengish uchun yordam, ota-onalik ko'nikmalari bo'yicha ta'lim shaklida bo'lishi mumkin. Tadqiqotlardan birida aytilishicha, taxminan 90% vasiylik va homiylikdagi bolalar balog'atga yetgach, baribir o'z biologik oilalariga qaytishadi. Shuning uchun nafaqat biologik ota-onalar bilan aloqani saqlash, balki bu jarayonga tayyorlanish ham muhim ahamiyatga ega. Tutingan oilada ulg'aysa ham hayotiy qiyinchiliklarni yengishni o'rganib, mustaqil va barkamol bo'lib, muhim ko'nikmalarga ega bo'lgan bolalar odatda o'z oilalariga yordam beradi va ularga g'amxo'rlik ko'rsatadi. Родителях, которые в свое время не смогли заботиться о них. Tutingan oilalarda bugungi kunda tarbiya olayotgan bolalar, ular 18 yoshga to'lgandan keyin ularga o'sha davlat tomonidan barcha imkoniyatlar yaratib beriladi va ular mustaqil ravishda hayot boshlaydilar. Bu oiladan chiqib ketgan holatda. Bu amaliyot bo'yicha. Lekin biz yana shunday bir ijobiy vaziyatlarni ko'ramizki, o'sha 18 yoshga to'lib mustaqil hayotga chiqib ketgan bolalar baribir o'zlarini tutingan ota-onalari bilan rishtani saqlab qolishadi. Va ular o'sha bayramlar bo'ladimi, yaxshi kunlar bo'ladimi, yomon kunlar bo'ladimi, baribir o'sha o'zlarini ichlaridagi bo'layotgan kechinmalarni, hayotlarida bo'layotgan o'zgarishlarni aytib berish uchun baribir mana shu tutingan oilalarga kelib, ular bilan qandaydir o'sha hayotni davom ettiraveradilar. Bu juda ham yaxshi holat, bu juda ham yaxshi natija. U maslahat olgani, o'zi kasb egallayotganda yoki oila qurayotganda, qanaqadir muammolarga uchraganda kelib shu tutingan ota-onasidan maslahat oladi. Keyin kelganda ham menimcha hech qaysi tutingan ota-ona uni bag'ridan itarmaydi. Aksincha xursand bo'lib kutib oladi. Rishtalari bir-biriga bog'lanib, u bola ham o'zini yolg'izmasligini his qiladi. Hozir mana ikkita qizimiz ham uzatgan bo'lsak ham, bittasi 20 yosh, bittasi 21 yosh. Haligacha 15 kunda bir marta o'zimiz qanday kelin bo'lganimizda 15 kunda bir marta uyga kelgan bo'lsak, ular ham shunaqa qilib kelishadi. Tutingan bo'lganingiz bilan birga yashab, ularga mehr berib, o'zingiz farzandingizdek ko'rgandan keyin uni tashlab qo'ya olmayotgansiz. Bir-birini juda ham yaxshi ko'radi. Mani farzandlarim hozir baliqchida-da xo'jayinim bilan. Lekin hozircha Telegramda bir-biri bilan rosa gaplashadi. Bir-birini ko'rmasa sog'inishadi, rosa bir-birini izlashadi. Katta o'g'lim deb gapirganda o'zini singillariga qaragandek qaraydi, ikkalasi ham mas'uliyatli bo'lib. Bu endi sani singling, san bularga qaraysan deb o'rgataman-da ularga. Menimcha, kengaytirilgan oilalarimizda ham katta salohiyat bor. Chunki biz UNICEFda avvalo bolani o'z qarindoshlariga tarbiyaga berishga harakat qilamiz. Bu xalqaro amaliyotda qarindosh vasiyligi deb ataladi. Bu amaliyotning afzalligi bola o'z oila muhitida qoladi. Shu nuqtai nazardan qaraganda, O'zbekistonda katta salohiyat bor. Biz qarindoshlik an'analaridan foydalanishimiz va rivojlantirishimiz kerak. Ijtimoiy sohada shunday vosita bor. Bolaning ijtimoiy aloqalari xaritasini tuzish. Unda bola yashaydigan muhit o'rganiladi va ko'rinadiki, u umuman yetim emas. Uning atrofida ko'plab qarindoshlar, yaqin tanishlar bor. Ular bola uchun yangi
oila bo'lishi mumkin. знакомых, которые могут стать для него семьей. Qizimiz bitirganlaridan keyin xudo xohlasa turmushga berish niyatimiz ham bor. Bular 18 ga kirdi degani alohida chiqarib yuborish degani emas. Yana bitta bolamiz Qobiljon. U o'g'limiz judayam o'qishga chanqoq, bilimga judayam chuqur kirishib ketgan. Xudo xohlasa yuridiический institutga kiraman degan niyatlari bor. Judayam yaxshi natijalarga erishyaptilar. Men yig'ilishga borib, o'zim bolalarim ham yaxshi o'qishgan, lekin bu darajada ko'p maqtuvni shu Qobiljonda eshitdim. Keyin o'zim o'yladim, shu 5 ta bolamda ham maktabiga borganimda shu darajada maqtov eshitmagandim deb taqqosladim keyin. Kim bir qarovsiz qolgan bolani farzandni uyiga olib tarbiya qilarkan, bu o'sha uyga baraka keladi. Bir insonni hech qalbi yumshamasa, shular yetimni boshini silasin deydi. Bu to'g'ri ma'noda silashlikda o'zi ham mehr uyg'otadi va shuning bilan birga unga yaxshilik qilishlik. Hatto o'sha hadislarda sharh bergan ba'zi ulamolar juda ajib bir narsani berib ketadi. O'sha yetimni boshini silaganingizda dedi, mehr uchun silasangiz, yuqoridan pastga qarab silang, pastdan tepaga qarab silamang, sochini qayrib ozor berib qo'ymang deydi. Shunaqa darajada ehtiyot qilinadi yetim. Qanday shuruqligida umrbodga qilamizda endi xudo xolasa. O'zimiz ham mana 60 ga kirsak ham 90 ga kirgan otamlar, dadamlar bolalar, o'tganlar onamlar bo'lmay qoldilar. Va bu oilada bola ham erkin, o'zini hovlisida erkin yaxshi yuradi. Xudo xolasa bularni ham keyinchalikka tashlab qo'ymaymiz, o'zimizni bolamiz deb qabul qildik. Keyinchalikka ham maslahatlari kerak bo'lsa, otasi ikkalamiz maslahatlarni beramiz, xudo xohlasa. Aytib o'tish joizki, bugungi kunda mana shunday aqli zaifligi bo'lgan, alohida ehtiyojga ega bo'lgan bolalarni ham qabul qilayotgan, tutingan oilalarimiz bor va biz mutaxassis sifatida bunday oilalarga har doim bir qo'llab-quvvatlashga tayyormiz, chunki bu qiyin jarayon. Нужна ли приемная семья для ребенка с инвалидностью? Nogironligi bo'lgan yoki maxsus ehtiyojli bolalar uchun tutingan oila kerakmi o'zi? Albatta kerak. Men amaliyotdan bir misol keltiraman. O'zbekistonda tutingan oila sohasini endi boshlayotgan paytimizda Muruvvat uyida ko'plab tashxislari bo'lgan 9 yoshli bola bor edi. Bir oila unga bog'lanib qoladi va bolani tarbiyaga olishga qaror qiladilar. Ularning bu qarorga kelishining o'zi katta yo'l. Olamizmi yo'qmi? Uddalaymizmi yo'qmi degan ikkilanishlar. Ammo ularning yakuniy qarorlari bolani tarbiyaga olish bo'ldi. Bola internat muassasasida o'sganligi sababli unda tez orada xulq-atvor muammolari paydo bo'ldi. Bu holat oilani qo'rqitdi ham. Ammo bizda maxsus hamkorlik dasturi bor va bunday bo'lishini tushuntirgan edik. Agar bola tunlari baqirib uyg'onsa, bezovta bo'lsa, bu internat muassasa ta'sirining oqibati. Bunday xulq-atvor yangi oilada mehr rishtalari bog'lanishi bilan tezda o'tib ketadi. Darhaqiqat, bu bola 9 yoshgacha umuman oila muhitini ko'rmagan. Faqat muassasadan muassasaga ko'chib yurgan. Ammo oilaga tushganidan so'ng qisqa vaqt ichida uning salomatligidagi ko'plab muammolar hal bo'lib, tashxislar yechila boshladi. И очень быстро в этой семье у мальчика стали сниматься все диагнозы. Guvoh bo'lyapmanki, O'zbekistonda bolalarga g'amxo'rlik qilish, ularni sevish va mahalla doirasida bir-biriga yordam berish an'anasi juda kuchli. Mahalla bu juda yaxlit jamoa bo'lib, biz tutingan vasiy ota-onalardan kutadigan ko'p qadriyatlar bu yerda allaqachon mavjud. Biroq afsuski, nogironligi bor bolalarga nisbatan ma'lum stigma bor. Ya'ni ularga maxsus muassasada ko'proq g'amxo'rlik qilishadi degan fikr. Nogiron bolalarda faqat tibbiy ehtiyoj bor deb o'ylashadi. Bu noto'g'ri fikr. Har bir bolaga eng kerakli narsa oila muhiti, mehr va g'amxo'rlikdir. Bu hammasidan muhim. Biz odamlardan o'z qalbini ochib, nogironligi bor bolalarni ham qabul qilishlarini so'raymiz.
Ular ijtimoiy xodimlar, psixologlar nazoratida bo'ladi va zarur tibbiy yordam ham olishadi. Yana bir bor ta'kidlayman, har bir bola qanday sharoitda bo'lmasin, nogironmi, sog'lommi, u g'amxo'rlik va mehr, oila muhitida ulg'ayishga haqli. Biz ularni oldindan yoshligimizdan bobo buvi deb katta bo'lganmiz. Hozirda ham bobo buvi deb murojaat qilamiz. Katta farzandlarni ichida bo'lganimizda, tog'alarni ichida bo'lganimizda kattalardek munosabatda bo'lishadi. Yosh jiyanlarimiz ichida bo'lsak, yoshlardek munosabatda bo'lishadi. O'zlariniki bilan bir xil ko'rib, yaxshi yashaymiz. Asosiysi baxt va xotirjamlik bor. Balki uyimiz saroylardek katta va hashamatli emasdir. Bilasizmi? Menda bu odamlar bilan yaqinlik hissi bor. Onamdan keyin bu odamlar oilamga aylandi. Ehtimol onam o'zlaridan keyin meni shunday muhitda yashashimni xohlagandirlar. Shunchaki so'zlar bilan tushuntirib bera olmayman. Tutingan oilam bilan o'zimni yaxshi his qilyapman. Xudo xolasa, bu yil maktabni bitiraman. AdMiga, Andijon davlat tibbiyot universitetida pedagogika universitetiga topshiraman. Hozirda Madina opa o'qishimga yordam beryaptilar. Xudo xolasa, opam Namduda 3-kursni bitiryaptilar. Kelajakda tadbirkor bo'lishni, neft mahsulotlarini ishlab chiqarish sohasida ishlashni, imoratlar qurishni, odamlarga yordam berishni va davlatimiz rivojiga hissa qo'shish niyatim bor. Tizim yaratilishi va bu tizimni yaratilishida barchani o'rni juda ham muhim. Bu yerda davlat, jamiyat, insonlar, mahalliy hamjamiyatlar, tutingan oilalarning o'zi, bolalarning o'zi va hammamiz birgalikda har tomonlama mana shu bolani shaxs sifatida kamol topish uchun va mana shu tizimni ijobiy natijalarga olib kelish uchun birgalikda harakat qilishimiz juda ham muhim o'rin tutadi. Xalqimiz orzu qilgan haqiqiy do'st, odamlarda dardini, odamlarda orzu havaslarini ro'yobga chiqaradigan bir tashkilot, bir agentlik bo'lib qolishligini Alloh nasib qilsin. Xizmat qilib turganlarni barchalarini Allohim o'zini hifz-i himoyasida saqlasin. Bu agentlikni haqiqiy tashabbuskori, haqiqiy muallifi bo'lgan prezidentimizni da Alloh taolo umrlarini uzoq, tinchlikda, omonlikda, yurtini, xalqini ustida ko'p yillar rahbar bo'lib turishliklarini, o'zlarini oldiga qo'ygan hamma ezgu maqsadlarni amalga oshirishlikda Alloh madadkor bo'lishligini so'rab qolamiz.